Eyo, salom do'stlar, sizlar bilan birgalikda men Ehoz. Bugungi videomiz kelsiz. Bugun biz Minecraftda dekorativniy bloklarni ko'rib chiqamiz. Ya'ni 5 dekorativniy bloklar. Bulardan birinchisi ve küçükçe p. Hoş. Struk. Struktura void deb nomlanadi. Bu blokdan bizga nima keragi bor degan savollar bo'lishi mumkin. Mana ko'rinishi kichkina. Bu xuddi baryerga o'xshagan ko'rinmas blok. Buni baryerdan farqi, undan bemalol o'tib ketish mumkin. Endi o'ylashinglar mumkin, buni bizga nima keragi bor, Minecraftga nimaga qo'shilgan? Va men tushuntiraman. Tasavvur qilinglar, sizlar oshnalarlar bilan o'ynayapsizlar. Ya'ni Minecraftda ba'zi qurib o'ynayapsizlar va oshnalarlar sizlar olmoslarni o'g'irlab ketyapti. Bu narsa hech kimga yoqmaydi. Va siz qarabsizki, mana bu yerga oddiy rasm qo'yib qo'yishingiz mumkin. Bu rasmni endi siz bemalol o'tib keta olasiz. Bundan tashqari keyinchalik bu yerda o'zgartirib olishingiz mumkin. Mana bu holatga. Bu yerda oshnalarsiz o'ta olmasligi uchun mana bu holatga o'zgartirib olishingiz mumkin. Bo'ldi, endi bu yerdan oddiychasiga o'tib ketish ilojida siz o'tirib olasiz. Mana shunday qilib o'tasiz. Chunki oddiy blok qo'ysangiz siz bu blokdan o'ta olmasligingiz mumkin va oshnalarsiz ham chiqani undan sizlarga teginishi mumkin. Bu yerga kirib bo'lmagan oddiy yo'l deb o'ylaydi, lekin siz aslida kelasizda o'tirib turib bemalol kirib ketasiz. Bu aynan shunday ishlaydigan blok. Yaxshi, keyingi ko'rib chiqadigan blokimiz esa hozir obunachilar kuchukcha p deb yozsangiz faqat o'zingizga beradi. Agarda kuchukcha a deb yozsangiz hammaga beradi. Shunga ehtiyot bo'ling. Bu yorug'likning light bloki. Bu hali svetsimon bo'lib, buni 15-darajasigacha bor. Mana 15-daraja eng yorqin. Bu nimaga ishlatamiz degan savol paydo bo'lishi mumkin ba'zi bo'ladi. Hozir to'ng'oladi. Bilsanglar, Minecraftda fakel bor va fakelni qo'yish har doim uyingizga chiroyli bag'ishlanmaydi. Agarda tor yo'lay bo'lsa, shu tor yo'layning tepa qismiga mashinadan bitta qo'yib qo'yasiz. O'zingizga kerakli yorug'lik bo'lishi uchun yoqib qo'yasiz. Bu bo'lsa nega sinmayapti? Menda. Buni endi bemalol qo'yib qo'yasiz. Keyin har xil effektlar berib turadi. Bu sal qorong'uroqmi, nima yorug'lik degan yoki juda ham yorug' qo'yishingiz mumkin. Bu xuddi shu narsada ishlaydigan blokimiz. Keyingi blokimiz bo'lsa, bu endi ishlatishimizning sababi bo'lsa yorug'lik. Ya'ni mana bu yerlardan sal effektlar qilmoqchi bo'lsangiz, qorong'i, shunaqa effektlar uchun, chunki fakel bunaqa effektlar qila olmaydi. Va keyin bir qatorli noqulay joylarga ham qo'yish qiyin fakelni. Bu yerga esa give kuchukcha p allow deb yozamiz. Xo'sh, allow nima degan savollarga bilsanglar, Minecraft o'ynayapsizlar va do'stsiz qal'a qurdingiz, ya'ni quruvchisiz. Shu payt do'stingiz sizni qal'angizga hujum qilib uni buzyapti. Endi nima qilasiz? O'ylanib bekorlik qo'yishingiz mumkin, lekin hayya emas, kreativ yotdimi, erkak emassan, kuching yetmaydi deydi. Yetmaydi deyish mumkin. Siz bo'lsa,
Agar kreativga o'tganingizni bildirmasdan mana shu blokni ishlatishingiz mumkin. Buni survival holatda ham to'g'ri komanda orqali olsa bo'ladi. Bu nimaga ishlaydi degan savolimizga bo'lsa, men bunday qilib javob beraman. Tasavvur qiling, do'stingiz sizni qalangizga hujumga o'tyapti va siz endi bedrock qo'ya olmaysiz. Chunki bedrock qo'ysangiz, kreativdan olganingizni bilib qoladi. Va uni kablasi ham bo'ladi. Ko'rasizmi, sindirishadi nimasiz. Bu yerda bo'lsa bitta tegini qo'yadi xolos. Do'stingizning nechta sirkasi bor va aksidan bemalol sindirib keta oladi. Xuddi shu muammolar uchun u bu blokni nomida oshna nima qilyapsan deydi. Keyin siz o'q otib uni o'ldirishingiz mumkin bemalol. Keyin bu yerdan bemalol TNTdan tashlashingiz mumkin. Umuman hech narsa bo'lmaydi. Hozir men ko'rsataman. TNT tashlash mumkinligini. Obunachilar, men shunaqa kontentlar olyapman. Ajoyib Minecraft haqida foydali. Iltimos kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Men ham tezroq hech bo'lmasa 100 ta bo'lmoqchiman. Oshnam 300 ta obunachiga chiqib bo'lgan. Iloyim kelinglar, biz ham bo'lmasa 50 ta chiqamiz va stream qilishni boshlaymiz. Bu blok faqatgina kreativda sindirish mumkin, boshqa holatlarda sindirish ilojsiz. Shu muammo tarafi bor xolos. Agarda siz keyin buni oddiy survival holatda ham qo'ysa bo'lmaydi, men buni ko'rsatmayapman. Bu blokni umuman survival holatda qo'yish ilojsiz. Ko'ryapsizmi, hech qayerga qo'yamiz. Gap shunda. Siz buni tezda kreativda oshnasi chiqayotgan payt qurib olishingiz mumkin. Inventorizga olib o'tirmang, chunki survival holatda buni qo'yish ilojsiz ko'rib turganinglardek. Yaxshi. Bu endi dekoratsiyasi himoya. Siz allo deyish o'rniga Deni deb yozsangiz, Denining ham yaxshirog'i chiqadi. Deni bu uni toshsimon chiroylirog'i. Keyin xohlasiz men sizga hozir Denini ham ko'rsatib beraman obunachilar. Give kuchukcha P Deni. Mana Deni ham xuddi shu blok, lekin uni qora tosh simoni, ya'ni siz yog'ochdan uylar qo'yishda shuni va tosh qo'yishda buni ishlatishingiz mumkin. Bundan tashqari blok pol qilsangiz, ya'ni qasringizda bolalar sindirmaydi, lekin yerga blok qo'yish muammolarini ham hal qilishda shuni ishlatishingiz mumkin. Bolalarga esa men command blok yashirganman va shu komanda shu ishni qilyapti deyishingiz mumkin. Va endi biz oxirgi blokimiz bu border block. Xo'sh, border block bu xuddi bu o'zimiz oddiy blokimiz sifatida ishlaydi. O'zimiz mana bunaqa himoyamiz sifatida ishlaydi. Lekin men buni tushuntiraman. Borderni ham qo'yish imkonsiz. Buni qo'yish mumkin. Keyin qarang. Buni o'tkazib bo'ladi. Men hozir bu yerdan kreativ holatga o'tdim. Endi mana qarang. Nimaga o'tib bo'lmayapti? Ko'ryapsizlar, biz juda balandga ko'tarildik, lekin hali ham o'xshamayapti. Yaxshi. Endi mana qaranglar. Ko'rinishi uchun uzr. Ko'rasizmi, biz вообще border blok tayda turgan bloklarni hatto sindira olmayapmiz. Bu narsa sizni serveringizdan bolalar qochib ketmasligi uchun ishlatishingiz mumkin. Qaranglar, xuddi mana shu blokdan keyin border blok turibdi. Bu yerda ham xuddi shu. Yaxshi obunachilar, video foydali va manfaatli bo'lgan bo'lsa, men xursandman. Videoga like bosinglar, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan ham ko'p kontentlar hali bizda chiqadi. Yaxshi, xayr.